Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Gamer Uz kanali. Men polizimni tozalashim kerak. Ancha bo'ldi tozalamadim. Tozalaymiz endi. Xo'p. Ancha bo'ldi video chiqmadi. 2 kun bo'ldi, shunaqa bo'ldi. Xo'p, endi tozalaymiz. Mazza ham mana shunaqa qilish. Wow. Endi bularni ekamiz. Hop. Keyin merga topshiraman. Hop, darni ham olamiz. Hop, mana shunaqa. Voy, mazzami? Hop, endi ekib chiqamiz. Hop. Darrov 57 ta obunachi bo'libdi, zo'r. O'rtoqlar, videoga like bosing va kanalimga obuna bo'ling. Hali bundan qiziq videolar oldinda. Hop. Bo'l. Hop. Mana. Hop. Agar mana shu video sizga yoqsa, videoga like bosing. Hop, olamiz. Hop, gapirib o'tirmayman, bo'lmasam shuncha ko'p vaqt qilaman. Shuning uchun qilamiz. Gapirmasdan. Hop, buni qildik, endi buni. Hop, endi bularni ekamiz. Mana bo'ldi. Mana bo'ldi. Darrov mana pishib ketibdi, kartoshka pishibdi. Hop. Endi bularni merga topshirib kelamiz. Hop. Bularni mana qo'yib qo'yamiz va merni yoniga qo'yamiz. Bu yer nimaga gravelda bo'lib qoldi? Gravel blogidan bo'ldi desangiz, mana bu mer shunaqa qildi-de. Mana bu yerdan kompyuterxona ochilyapti, hozir ko'rsataman sizga. Xo'p. Mana lekin hali bitmagan. Mana shu yerda kompyuterlar turadi. Xo'p. Boramiz. Kir. Salom mer. Salom, yaxshimisan? Ha, men sizga polizdan olib kelgandim mana. Ha, beraver. Xo'p. Mana. Senga bir ishim bor edi. Qanaqa? Ana u yerda eski bino bor-ku. Qanaqa ish? Ana u yerda eski bino bor-ku, shuni buzib kelishing kerak. Ha, mayli, buzib kelaman. Bo'lindi, bor. Xo'p. Xo'p. Hech ham bo'lyapti do'stlar. Cheat kod teramiz. Cheat kod qanaqa terilardi? Xo'p. Yo'q, bu emas. Mana shu yerda. Buni olamiz. Buni olamiz. Qilichni olamiz. Qilich nimaga kerak desalar, anaqa o'rgimchak to'ri borki, o'shani buzish kerak. Mana ko'rsataman. Mana to'g'rimizdagi vashi anaqa bo'lib ketgan. Xo'p, bularni buzamiz. Umuman yoqmaydi-da mana shuni. Xo'p, qilamiz. Xo'p. Mana shularni qilib bo'lgandan keyin yozaman. Xo'p, mana bularni qildim. Endi mana bu to'rlarni ham oldim. Endi mana qilib chiqamiz. Juda yoqmaydi-da ish buyurganim edi. Xo'p. Voy, mana. Endi bu taxtalarni olib chiqishimiz kerak. Ana endi sandiq qo'yib. Mayli, keyin olamiz ularni ham. Kerak emas baribir hech qaysi biri. Xo'p. Bularni buzib chiqamiz. Nima yoqmaydi nima? Hu avvallar 20 yil oldin qurilgan bu bino. Bu yoqqa ham o'tib ketibdi. 20 yil oldin qurilgan bino umuman ishlatilmadi. O'zi bu yer anaqa edi, bu kafe edi. Keyin qishloq berayotgan bu yerni olib tashla degan, davlatdan so'radigan, короче de noqonuniy qurilgan edi. Hop. Bularni olamiz. Yomg'ir ham yog'ib yubordi. Hop. Hop. Keyingi video xudo xohlasa Counter Strike 2 o'yini bo'ladi. Akamiz bilan birga bir o'ynaymiz. Yoki zombilar bilan o'ynaymiz. Zombi deganda zombi kartasi emas, zombilar bilan o'ynaymiz, akam ikkimizda. Xo'p. Bularni ham olamiz. Kir bo'lib ketganmi? Kir emas-da, anaqa. O't bosib ketgan. Xo'p, bularni ham. Qilichimni ham sina keldi. Sinib. Xo'p. Bularni ham olamiz. Xo'p. Mana shularni qilib bo'lgandan keyin yozaman. Mana shu именно mana shu daraxt. Xo'p, mana qilib bo'ldim. Endi toshlarni. Xo'p, boramiz. Zerikarli bo'lmasligi uchun gapiryapman-da. Xo'p, agar gapirmasam sizlar zerikib qolasizlar, keyin videodan chiqib ketasizlar. To'g'rimi yoki noto'g'rimi? Agar to'g'ri bo'lsa, videoga like bosing, noto'g'ri bo'lsa obuna bo'ling. Xo'p. Uxlasa bo'larmikin? Uxlab kelaylikchi. Xo'p. Mana bu yerdan sklad qurildi. Mana shu skladda. Hech nimasi yo'q lekin mana sklad yo'q. Sklad qurildi, lekin ichida hech nima yo'q. Uxlasa bo'ladimi? Uxlasa bo'lmaskan. Xo'p, mana shularni toshlarni buzib bo'laman. Buzib bo'lgandan keyin yana yozaman. Mana buzib bo'la keldim. Mana shularni buzsam bo'ldi. Xo'p. Xo'p. Mana bu sandiqda nima bor? Voy do'stlar! Do'stlar! Izmurudlar! Endi hammasini olamizda hech kimga aytmasdan qilamiz. Uxlatamiz hammasini. Voy, shunchalik bo'lishini xohlamagandim. Xo'p. Merga aytaman-da. Men buzdim-ku, shuning uchun menga maosh to'layman. Xo'p, endi bularni tashlab yuborsak bo'ldi suvga. Xo'p, bu yerdan asta sekin o'tish kerak. Bu yer nima desanglar, bu yerda yozda mazza qilib, kechqurun mazza qilib o'tirasizlar-da. Xo'p, ularni tashlab yuboramiz. Hamma kerak emas, baribir mendan so'rasham, shuncha anaqa qildimki, boyliklar topdim. Xo'p. Boramiz, shu joyda video tugaydi. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.